shoshib uydan chiqib ota-onamiz bilan xayrlashmay, ularni duolarini olmay uydan chiqib ketishligimiz mumkin butun kunimizni barakasiz qiladi. Kunimizni omadsiz qiladi. Bugun ertalab farzandimizga duo bermaganimiz, ertalab bomdodni qazo qilganimiz, ertalab bilan oila a'zolarimizni birini qalbini og'ritganimiz kunimiz bugun kundalik rizqimizni barakatsiz qilib qo'yadi. Lekin shikoyat qilamiz. Kecha-yu kunduz yuguraman. Kecha-yu kunduz ishlayman. Katta daromad ko'raman. Natija yo'q. Barakasi yo'q deb savollar beramiz. Barakali ishlarda bardavom bo'ling. Odatda bomdoddan keyin yotamiz. Hatto kundalik zikrlarchi har bir ishning avvalida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rgatgan amallar bor edi. Shu amallarni o'rganing.